Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahim. Afg'oniston bo'yicha Amerikaning maxsus vakili Zolmay Xalilzod Taliban tomonidan e'lon qilingan otash kesim peshnihodini davlatning qabul etishi tinchlikka erishish uchun umid yaratadi deb xush qarshilagan. Koronavirus pandemiyasi Hindistonning qishloq joylariga tarqalib borar ekan, u yerdagi kasalxonalarga ham bosim ko'payib bormoqda. Balxda korona tahdidi qurbon hayiti uchun tayyorgarliklarga ta'sir ko'rsatib, iqtisodiy zarar o'ta keng bo'lgani aytilmoqda. Endi taqriban birodarjon 200 yo'ra, 300 yo'ra qolib, birodar hayitga tikiydi. Topiydi qadar qal birodarjon 50 ming, 60 ming, 70 ming, 80 ming ham ishlaydi, birlar ham ishlaydi. Amerikaning yuqori martabali mulozimlari Taliban peshnihod qilgan va Kabul tomonidan qabul qilingan 3 kunlik otash kesimni olqishlaganlar. So'nggi qadam ikki dushman o'rtasida uzoq vaqtga cho'zilgan tinchlik muzokaralari kelasi hafta boshlanishi mumkin degan umidlarni kuchaytirgan. Taliban Qurbon hayiti munosabati bilan e'lon qilgan 3 kunlik otash kesim juma kuni boshlanadi. Otash kesim peshnihodi Jamhur Rais Ashraf G'ani tinchlik muzokaralarining boshlanishiga to'siq bo'layotgan Taliban mahbuslarini qo'yib yuborilishi haqidagi so'zlaridan so'ng e'lon qilindi. Kobulga safar qilgan Amerikaning maxsus namoyandasi Zolmay Xalilzod o'z Twitter safasida ushbu hayit bayrami barcha afg'onlarni o'zaro tushunish va o'zaro hurmat qilishda hamda barqaror tinchlikka bir qadam yaqinlashishga yordam beradi deb yozgan. Aholi Afg'onistonda otash kesimni xush qarshilar ekan, buni doimiy sulhga aylanishi kerakligini aytishmoqdalar. Taliban zotan urush uchun xalq bo'lganlar va g'arb manofiini ta'minlash uchun ijod bo'lganlar. Bu hisobga sulh uchun toliblar hech barnomasi yo'q. Ular faqat g'arbni manofiini ta'min qilish uchun urushni oxirida idoma beradilar va muzokarani davlat Afg'oniston ham pesh etmoq ularni aslan barnomasi yo'q. Ular faqat xohlaydilarki davlat Afg'onistonda suqut berib o'zlari hokimiyatni qo'lga olib va g'arbni manofisini ta'min qilsalar va bu ushbu yotishbachlar e'lon qilibdilar. Bu taqriban bir shakli oromish qablasi to'fonday ham hatto arzali bo'laladi. Ular bu ushbuga tajdid niyo qilsalar, bu ushbuga ular istixborotiy ma'lumotlarini taqdim qilsalar va undan keyin bir vasiy hamalotga o'tsalar. Bularni bu yotishbachlardan qo'rqmoq kerak. O'sha urushlardan ko'ra ko'proq otishmalardan qo'rqmoq kerak talablarni. Tahlilchi Abdul G'afor Riyon shimoliy fikrlari edi. Taxminan 1.5 million holatlar bilan Hindiston koronavirus pandemiyasidan eng ko'p zarar ko'rgan davlatlar qatoriga kiradi. Mamlakatning ayrim qismlarida karantin qayta o'rnatilgan va ayrim hududlar esa virusning ko'payib borayotganiga qaramay, iqtisodiy sabablar tufayli cheklovlar joriy qilinmagan. Shuning uchun ham virus hozirda chekka qishloqlarda tarqalmoqda. Yugitallimay guzorishini tomosha qiling. COVID-19 Hindistonning qishloqlariga yetib bordi. Bu yerlarda kasalxonalar ko'pincha xodimlar va jihozlarsiz binolardan iboratdir. Oksijen bering deb iltimos qiladi bu ayol. U Sharqiy Bihor eyolatidagi Sihi markazda shifokor qidiradi. Ammo doktor etib kelmasdan avval u vafot etdi. Ko'pchilikdan o'z yaqinlarini Panta shahriga olib borishni so'rashadi. Ammo bu yerda ham ahvol juda yomon. Bihordagi ahvol juda ayanchli. Hukumat bu yerda imkoniyatlar borligini aytmoqda. Ammo siz kasalxonaga borganingizda faqat Xudo hayotingizni saqlab qolishi mumkinligini tushunasiz. Manni Bushaning amakisi qayta jonlantirish bo'limida davolanar ekan, u 36 soat davomida uning yonidagi to'shakda jasadlar bor edi. Avdosh Singh bu video olinganidan bir necha kun o'tgach vafot etdi. Bu yerdan 1000 kilometr narida bo'lgan joy hozir juda boshqacha. Hindistonda birinchi bo'lib virus tarqalgan mintaqa. Bu Mumbayda COVID bemorlarni davolash uchun qurilgan ko'plab shifoxonalardan biri. Hozir ular faol va odamlar bir oy oldingidek chaparka topishda qiynalmayapti.
Bunday xizmatlar tufayli hatto mamlakatda eng ko'p COVID-19 holati bo'lsa ham, hozir Mumbai, shuningdek poytaxt Delhi pandemiyani engishga qodir. Ammo aholisi va kattaligini hisobga olsak, Hindiston deyarlik kichik qoradek va mamlakatning turli burchaklarida pandemiyaga munosabatlar turlicha. India will never reach kasallik Hindiston bo'ylab hech qachon bir vaqtning o'zida avjiga chiqmaydi. Har bir hududda kasallik turli vaqtda cho'qqasiga chiqadi. Aholi zichligi naqadar ko'p bo'lsa, bu cho'qqi shu qadar baland bo'ladi. Koronavirus tarqalishi sur'atlari bilan bo'lishi bilan birga shu vaqtga ro'y bergan toshqinlar ko'plarning o'limiga sabab bo'ldi. Kasallik xavfi Hindistonning yomg'irli faslida yanada yuqoridir. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston tashqi ishlar vazirligining aytishicha, Turkiyaning Van ko'lida kema cho'kib ketishi oqibatida qurbon bo'lganlardan 61 kishining jasadi topilgan. Ulardan 34 kishisi afg'on vatandoshi bo'lgani aytilmoqda. Hozirgacha 17 jasad Afg'onistonga olib ketilgan va qolgan jasadlar esa kelasi kunlarda Afg'onistonga yuboriladi. Tashqi ishlar vazirligi 5 nafar afg'on vatandoshi qurbonlar oilalari talabi asosida Van shahrida dafn etilganini aytgan. Parlament qarama-qarshi qonun loyihasini ma'qullagandan keyin ijtimoiy tarmoqlar Turkiyada kengaytirilgan tartibga solinmoqda. Munozarali qonun loyihasi rasmiylarga mavzular ustidan nazorat qilish vakolatini kuchaytiradi. Twitter va Facebook singari xorijiy ijtimoiy tarmoqlar rasmiy tashvishlarni hal qilish uchun Turkiyada joylashgan vakillarni tayinlashlari kerak. Shuningdek, noma'qbul deb hisoblangan mavzularni olib tashlash uchun muhlat tayin qilinadi. Saudiya Arabistonining Makka shahrida haj marosimi bu yil koronavirus pandemiyasi tufayli o'ta kam sondagi ziyoratchilar bilan o'tkazilmoqda. Faqat Saudiya Arabistondan 10 ming kishi qatnashishi mumkin. Odatda 5 kunlik marosimda dunyodan 2 milliondan ortiq ziyoratchi qatnashadi. COVID-19 pandemiyasi Afg'oniston qo'shnilari Markaziy Osiyo davlatlarini ham chetlab o'tgani yo'q. Vaziyat barcha mamlakatlarda jiddiy. Ayniqsa O'zbekistondagi vaziyat keskin tus olgan. Tojikistonda esa Hayit arafasida cheklovlar kiritilgan. Mintaqadagi koronavirus bilan bog'liq holatni Gulsevar Zamon o'rgangan. O'zbekistonda virusning chekinayotgan alomatlari ko'zga tashlanmaydi. Kun sayin koronani yuqtirganlar soni ortayotgani xabar qilinadi. Vaziyat og'irligi bois hukumat yaqinda joriy etilgan karantin cheklovlarini 15 avgustgacha uzaytirdi. Sog'liqni saqlash tizimi katta bosim ostida. Ayni vaqtda kasalxonalar bemorlarga to'lib ketgan. Koronavirus bemorlarining ko'pligi, shifokorlarning esa yetishmasligi oqibatida boshqa xastaliklarga chalingan insonlar ham kerakli tibbiy yordam ola olmayapti. Tez yordam hanuz chaqirilgan manzilga o'z vaqtida yetib bormayapti yoki bemorlar o'z uyida butkul e'tiborsiz qolib ketmoqda. Shu sababdan hukumat koronavirusga bog'liq taqdim etayotgan raqamlar haqiqiy ahvolni aks ettirmasligi mumkin. Mos ravishda o'limlar soni ham aslida sezilarli ko'p ekani taxmin qilinadi. Virus bilan bog'liq vaziyat iqtisodiy va ijtimoiy muammolarni ham yanada yaqqol yuzaga chiqarmoqda. Mamlakat aholisining sezilarli qismi kundalik topgan daromadiga kun kechirish hisobga olinadigan bo'lsa, karantin tufayli ko'pchilik uchun tirikchilik manbai ham yopilgan hisob. Aksar o'zbekistonliklar nafaqat tibbiyot tizimidagi kamchiliklar, balki og'ir moliyaviy sharoitga ham ko'nikishga majbur bo'lmoqda. Amalda bo'lgan va uzaytirilgan karantin oqibatida ko'plab odamlar ishsiz, tirikchilik o'tkazishdan o'zga chora topa olmayapti. Hukumatning iqtisodiy, ijtimoiy vaziyatni o'nglashga qaratgan harakatlari esa hozircha o'z natijasini bermayapti. Tojikistonda qattiq karantin choralari o'rnatilgani yo'q. Bugunga qadar mamlakatda koronavirusdan o'lganlar soni 60 kishi ekani aytiladi va bu rasmiy ma'lumot.
Norasmiy ma'lumotlar va mustaqil jurnalistlarga ko'ra, kasallanganlar soni ko'rsatilayotgan 7000 dan ortiqroq va qurbonlar ham ko'proq bo'lishi mumkin. Ammo kelayotgan qurbon hayitida bayram dasturxoni faqat oila uchun bezatilishi shart qilib qo'yilgan, ya'ni mahalla yoki qo'ni-qo'shni bilan nishonlash man etilgan. Niqob taqib yurish ham majburiydir. Ayni damda Afg'onistonda ham rasmiylar koronavirusning tarqalishining oldini olish uchun hayit bayramida aholidan sog'liq qoidalariga rioya qilishni talab qilganlar. Ammo koronavirusning ta'sirini allaqachon hayit tayyorgarliklari payti ko'rish mumkin. Hamkorim Hayot Shayboniga ko'ra, Qurbon hayiti arafasida Mazor Sharifda ko'plar virusga kerakli e'tibor bermayotganlari va mardum iqtisodiga zarar yetkazilgani ko'zga tashlanadi. Hikmatullaning Mazor Sharifdagi do'konida oxirgi vaqtlarda xaridorlar gavjum emas. U yaqinda ayit uchun do'koniga rang-barang yangi vositalar va boshqa kiyim-kechaklar keltirgan. Ammo odatda ayit arafasida savdo qiziqishi bu yil kuzatilmayapti. Hikmatullaga ko'ra, do'konida bor mollarning 10dan birini ham sota olgani yo'q. Sobiq qibordan og'a 1 lakkacha yetasida. Va darhol hozir 30 minggacha yetmaydi, 20 minggacha yetmaydi. Kuniga uramiz, bazur ursak 15 ming, 18 ming. Har yili bayram yaqinlashayotgan hayotlarning ham ishi ko'payardi. Bil ularning ham mahsulot ishlab chiqarish hajmi kamaygan. Uzoq yillardan beri Mazori Sharifda hayotchilik qilib kelayotgan Muhammad Nasim aksar mushtariylarimiz liboslarini qarzga tiktirishga majbur bo'layapti dedi. Endi taqriban birodarjon 200 jo'ra, 300 jo'ra kola birodar hayitga tikiydi. Top edik aqal birodarjon 50 ming, 60 ming, 70 ming, 80 ming ham ishlaydi, birlagam ishlaydi. Vali bu pullar biron hayotda ayta olmaymanki, biroq xushovonlikka qaray birodarjon nimasi ko'p bo'lsa, bo'lmasa bu hayotdan masani ko'rasiz, ko'p holati zaif, ana ishi biroz ko'p kishlasa biron 100 jo'ra kola ham xudoga ma'lum kitkilsa. Mardum, ayniqsa yoshlar har yili ayitga alohida tayyorgarlik ko'rishlari keng tarqalgan an'ana. Ammo bu yil yoshlar uchun ayitga yangi libos olish va kiyish bir qadar ushalmas orzudir. O'tgan aylarga bunday chablo oladi, ko'ylak oladi, vaskat oladi yo kurta oladi, bu ayitga unday qilgan yo'q. Vaziyat iqtisodi ko'p yomon bo'lgan, vaziyat karantin kelgan, bu shu xuddi shu virus odamga ko'p zarba urgan, o'sha uchun ololmadi. Hayitlarda eng ko'p xarid qilinuvchi va dasturxonlarni to'ldiruvchi oziq-ovqat mahsulotlari bozorida ham savdo sustaygan. Sotuvchilar hatto do'konlarning ijara pulini topa olmayotganlarini aytishmoqda. Porsol to'yaklarga modda qilmay girishdi. Darroz yaglik daxil. O'tgan yili har kuni 100 minggacha daxil olardik. Hozir 10 ming ham bo'lmayapti. Mana shu g'urpa uchun 20 ming afg'oni kira to'layman. Shu menga tovon. Koronadan avval deya yuritilayotgan vaqtlarda mardum uchun Qurbon bayramiga tayyorgarlik ancha avval boshlanib, o'zgacha zavq bag'ishlardi. Hatto noqarorliklarga qaramay savdogarning qo'llari qo'llariga tegmasdi. Bozorlar gavjumlashardi. Shahar o'zida bayramona fazo hukm surardi. Koronavirus va karantin o'zgacha ayit voqeligini olib keldi. Mardum ham iqtisodi va ham ruhan mutlaqo o'zgacha vaziyatda. Qatnov yo'llar va atrof hududlarda davom etayotgan janglar va zo'ravonliklar ham bu og'ir sharoitga o'z hissasini qo'shmoqda. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Siz hayitga qanday tayyorgarlik ko'rmoqdasiz? O'z tajribangiz haqida bizga yozing. Aks bilan birga video yuboring. Dasturimizni ham YouTube kanalimizda tomosha qila olasiz. Adresimiz BBC Uzbek Afg'oniston. BBC'da sport xabari. Manchester United futbol jamoasining futbolchisi Jesse Lingard so'zlariga ko'ra, u Ingliston Oliy Ligining o'tgan mavsumida o'yinchi va shaxs sifatida yo'qolgan. Ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan samimiy bayonotida 27 yoshli futbolchining aytishicha, mavsum bir qator sabablarga ko'ra qiyin bo'lgan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.